Spark labay vreme telefon koydum. Mono şunda bank tek pulu bile neç pul diyapsız? 3300'den otur veremez. Kami bar. Möllege bazar izbersin sağ böyle. Hala okuya çıkıyor aslar ortaklar. Dostlar, metan gaz balon çakları, ön tamının görünüş çakları. Narxini qancha deyapsiz? 6000 kam bor. Barteri bor. Mumkin nomiga shunday qilib o'tkazib qo'yasiz. Bo'ladi. Barteri nima deb qo'y? Barteri bor. Barteriga agar gaplashaveramiz, gap yo'q. Nechtalarga barter qo'llanadi? Turlarga beraverasizmi? Yo'q. 4400 ga bermadi. Yo'q-a? Sizlarga ko'rinishi. Linonum, polik, bar, salon, patolog, akalar afshipka. Hozir aka mas. 37 3700 qilishdi akalar. Shunga qarab harakat qilasizlar. Telefon nomeringiz? 93 0505 42. Do'stlar, hozir syomka qilgan mashinalarimiz ichida eng arzon Next 2 mashina bo'lib turibdi. To'rda past dukan beraman. Temir aka metan. Temir metan o'rtoqlar mana arqonlarigacha bor. Do'stlar, zapas balon, damkrat, kluch, xullas hamma narsasi joy-joyida turibdi. Narxini qancha deyapsiz? 6700. Variantga necha joyga berasiz? Nomeringizni aytib qo'ying. 77 777 777 3077 Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Narxingiz necha? 12 12. Kraskasi qanaqa? Qanaqa mashina? Bo'ldi, hozir yengildi, bir qator olib olay keyin, amak. Ana ko'rasizlar, otamon qozon bozorlari. Aka, narx qancha buni? Keling, bir ko'rsatib spis. 2005. Kirilovda kraskasi bor. Bora yana 10% kraskasi bor. Yurganichi? Yurgani 200, halol probegi 243 ming bor. Motorlari qanaqa? Motorlari yaxshi ko'rsatadi. Usitir o'ziniki? O, nakar. Savdo idora magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Minoxidil semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombasi 900 rubldan qilib yuborganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qilib yuborganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balshevniy babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarni zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. O, pakalar 2010 oppoqdan ko'rsatyapman sizlarga. Gibrid motor, konditsioner ishlamaydimi? Xullas, sizlar keyingi sezonga tayyorlab olaverasizlar o'rta. Uje sezoni tugadi, konditsionerda. Pechkasi ishlaydimi ishqilib? Ishlaydi. Kraskasi qanaqa ekan? Kraska shekirlari bor. Shekirlari. Shpaklovka ham bor. Yurganichi? Yurgani 312. Obunachilar uchun qaynoq xush xabar. Do'stlar, samolyotga avia chipta olib, qimmat narxga olib siqilib yurgandan ko'ra, sizlarga arzon narxlarda avtobus xizmatlarini Mahmudjon kanali taklif qiladi. O'zimizning ishonchli akalarimiz avtobus xizmatlarini yo'lga qo'ygan do'stlar, Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent, O'zbekiston do'stlar. O'zbekistondan ham Moskva, Sankt-Peterburg va Rossiyaning boshqa shaharlariga avtobus xizmatlari bor. Eng asosiysi, avtobuslarimiz yangi, konditsionerlari bor, hamma sharoitlarga ega. Hurmatli vatandoshlar, biletlarimiz ham arzon narxda. Mahmudjon kanalidan oldim deb ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangiz do'stlar, adlenni skidkalarini qilib beradi. Ya'ni arzon narxlarda yetib olishingizni uyingizga yoki to'g'ri Rossiya territoriyasiga kirib olishingizga sizlarga yordam beradi. O'zlaringiz aytib qo'yinglar, albatta telefon qo'yinglar o'rtoqlar, bitta-bitta like bosib tanishlarga ham jo'natinglar. Zora kimlardir avtobus nomerlarini qidirib yurgan bo'lsa, az qotib qoladi. Rahmat hamma. Yurgani 312 000, oldi orqa butun, usitirlar yechilmagan, pechat, gidravlika, antispress, podramniklari. Motorda yura asfotchi? Asfoti yo'q. Mana aka, balonlarni ko'ryapsizlar. Hadovoylari joy-joyda? Hadovoylar joy-joyda. Linonum, polik, sidinchi, pol, bar, torpeda, magnitofon, ichki salon va bu tomondan ham ko'ryapsizlar. Patologlarning holati. Do'stlar, men sizlarga stoker, ishlarimiz afshipga ko'tarib yurgan. Xuddi do'stlar aka. Aka, salom yo'llab tashlang bir. Rossiyaga salom, bugun keldik. Rossiyadan bugun keldingizmi? Ha. To'g'ri bajaki. Bola chaqangizni ko'rdingizmi? Qo'ying unaqa, men Temir akam bu.
Bola chaqani ham ko'rmasan to'g'ri mashina bozoriga yib olganingizni qarang. Akam, lekin o'qarmayapsiz-ku. Altoyda keldinglar. Ha, Altoydami? Altoyda keldiganmiz. Altoyda qop to'ldirib yubordingizmi? Ha, maladis. Menga ham mashinaqa ish topishingiz kerak-da aka. Do'stlar, mana sizlarga chiqib tushish joylari, holat, balonlarning ko'rinishi. Xullas, mashina ukam behijolot deyapti. Dokumentlari ham muammo bo'lmaydi. Texnik holati ham muammo bo'lmaydi, kraskalarini aytdim. Temir metan choklar akalar mana. Arqonlar ham bor, favqulodda vaziyat ekan. Zapas balon hamda holati. Zapas balon simlari chiqib qopdi-ku. Narxi qanchaga buni? 5500. Qayerda kidi mashina? Qo'rg'ontepa. 5500 kami bor. Nomer yo'q ekan Mirodda. Nomer berilmayapti ekan. Buni respublika bo'yicha ekan, mashinaga nomer berilmayapti. Mana sizlarga mashina ham. Variantga berasizmi aka? Bank barterchi. Barter bo'lmaydi. Yetmay qo'ygan banka bo'ladi. Bir Qo'rg'ontepali akalar o'zimizda qolsin, mancha beraman dedim. 48 bo'ldi. Bermadingiz. Nomeringizni ayting. 99. 699. 699. 2009. 2009. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hop. Yilni nechchi do'kan? Ukajon, bu 2005. Ha. 2005. Kirilovda kraskasi bor. Boring yana 10% kraskasi bor. Ha. Yurganichi? Yurgani 200, halol probegi 243 000 bo'ldi. Motorlari qanaqa? Motorlari vahshiy go'zal. Usitr o'ziniki? O'nakar ko'ryapsizlar xolam. Ha, o'ziniki ko'ring. Yiliga qarab. Bo'ldi aka, gap yo'q. Nimasi? Tumanlik o'ziniki. Sons Trambler motor. Akalar ko'ryapsizlar, gazlari bor. Mana sizlarga holati, podravliklari ko'rinishi. Bula aka 4600 dan jichcha o'tib beramiz. Aka motor qadavoy, korobka. Qadavoylari vahshiy go'zal. Rasodlari yo'g'a? Yo'q, yo'q. Mana shunday bo'lgan. Patologlari, stoklarini ko'ryapsizlar. Mashina polnik ham shunga bo'lgan deyapti. Ichki salonlarining holati, luks saloni to'g'ri, patologlarini ham ko'ringlar holatini. Hamda avtomashinaning mana sizlarga balonlari. Va orqa tomonini ham deganlarga. Qani chokam? Temir metan gaz balon, u tomondan ko'rinish choki. Va o'ng tomonidan ko'rinish choki. Pollari qanaqa pollar o'kam? Pollari vahshiy go'zal. Aka 2005. Mana do'stlar, pollar. Mana. O'zi poyalari bilan. O'zi poyasi bilan kelgan. Yashang. O'zi poyasi bonus nima desar? 4600 kami bor. Variantchi. Jo'jon variantchi hozir bank berishimiz mumkin. Nomiga shunaqa o'tkazib qo'yasiz. Bo'ldi. Aka barteri nima deb qo'y? Barter bo'laveradi. Barterga akalar gaplashaveramiz, gap yo'q. Nechtalarga barter qulnor? Turlarga beraverasizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. 4400 ga bermadik. Yo'q-a? Jichcha foyda. Moneli nechchi edi? Moneli 14. Bu 2014 akalar, Bru 6 luks konditsioner. Shunaqami? Kraskasichi? Kraskasi kapotning uchida. Kapotning uchida bor. Qolgan joyi toza. O'ta go'zal. Do'stlar, mana sizlarga qolgan joyi top toza. Balonni ham tinig'ini qo'y. Yurgani qancha? Yurgani 380 000 motor bo'ldi. Yurgani 380 000 o'rtoq motorlar bo'lgan. Mana sizlarga Bru 6 motor. Birinchi avtol ukam deyapti. Gidravlika, Antspress, podramnik. 5 mingdan kelishdi. Motorlari xudo xolasa behijod oldi. Monochi mana. Usitr qanaqa? Usitr vahshiy radnoy tiniq. Usitr vahshiy radnoy tiniq o'rtoq. Va do'stlar, mana sizlarga orqa tomonga salon prostoy, ichki salon, bu tomon patologlar. Orqaga flexlari tortib qo'ygan akalar. Pullar mana akalar sochilib yotibdi. Talaman bo'lib. Orqani bosingchi, orqa tomonga spoilerlar, Bru 6 akalar, mana holati. Dokument bitoradi? Do'stlar, metan gaz balon choklari, o'ng tomondan ko'rinish choklar. Narxini qancha deyapsiz? Buni 6000 dan jichcha o'tib beramiz. 6000 kam bor. O'tib beramiz. Barteri bor buni ham. Buni ham barteri bor. Buni ham barteri bor, to'g'ri? Bemalol telefon qilib, Spark, Matiz. Bank ham chiqaveradi. Vo, bank 100 aqlov beradi. Bo'ldi, akam, yana qaysidir mana o'midin? Spark ko'rsatib qo'y, tayyor bank. Qop qora Spark tayyor banki bor akalar, ko'ringlar, saka diskalari bilan. Nechinchi paysa bu? 3-mi, 3-mi? 3-chi paysa, mana akalar ko'rasizlar, holati. Gap yo'q, kraskasi qanaqa? Ukajon, kraskasi mana hayotda deb olganman men. Mana stolga tushib ketib qolgan mana. O'zi bilmasdi. Bo'laveradi. Stolga tushib ketib qolgan o'rtoqlar va balonlarni ham ko'ryapsizlar. 14 balon.
Hamda salonlarimiz do'stlar, 3-payisa, Linonim, qilingan qo'ligini tashlaymiz. Chixollarimiz Kojinni, Shohruxxon, Jim. Yurgani qancha dedingiz? Yurgani 135 000. 135 000 plexlar tortirilgan. Xullas akalar, bemalol o'zingizlarsiz. Mashina nima kamchilik bor aka hozir? Kapotdan kamchiligimi? Spiskasi bormi buni? O'z spiskasi bordi. Hoz ko'rsataman. Akalar sizlarga shoshilmay turinglar. Toshkent katta motor. ABS tormoz, gaz, pas, gidravlika, xullas ko'rib turibsizlar holatini. Orqa tomonlarini ham ko'kamdaganlarga mana orqaga plexlar va mashinaning ko'rinishi. Qop-qora Spark akalar, ko'ringlar. Qanaqa mashina? Bo'ldi hozir. Yengildi bir qator olib olay keyin amak. Mana ko'ryapsizlar, orqa tomon qozon pozonlari. Aka narx qancha buni? Keling bir ko'rsatib spiskasini. Qancha kami bor? 3300 kami bor. Bu 36 oyga olingan banki 1 million 800 mingdan. Podpischilar so'rayapti baribir. Standart to'lanadi. Yana bunga zo'r qulay tomoni $500 pul olib yop qo'ysa 5 million so'mda. 5-6 oy mana foizini berib turadi. Mana 4 mana 420 000 so'mdan, mana 490 mana 396 000dan foizini berib turadi 6 oy. Bungacha to'lab oladi bo'lib-bo'lib. Yillik davom 3 yilga olingan. 3 yilda 40 million pulni mana ko'rinib qo'ysa mana 65 million qilib berasiz. 3 yilda. Hali. Hali 2 marta ho-ho bo'ladi-da. Bitta bolani tug'dirib 3 yashar oladi. Ha. Ko'rdingizmi? Yashang. Telefon qilish olsin. Nomeringiz ayting. 99 hammasiga. 060-3149 060-3149 o'rtoqlar Nexia 1, Nexia 2 Spark LBV vremya telefon qo'ydi. Mana shunda bankdagi puli bilan nech pul deyapsiz? 3300 dan o'tib beraman. Kami bor. Mollaga bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Aloqaga chiqib qolasizlar o'rtoqlar. Kiming yetti akalar, son stramblyor. Plexlargacha tortib qo'ygan. Plexmi bu, brat? Kraskasi qanaqa? Kraskasi qayerda bor? Kapot kirlov berdi. Shpaklovka bo'lsa aytib qo'yildi. Ha, shpaklovka bo'lsa olib beraman. Bo'laveradi. Propan akana gazi salonga chiqmaydimi hidi? Yo'q, yo'q, umuman. Tramblyor motor o'rtoqlar aytgandek ikkita joyda kraska. Ana sizlarga podraniklari, choklari, gazlari bor. Motor xadavoy, korobka. Yurgani qancha? 200 ming yurgan balonlarimiz 15 razmer balonlar o'rtoqlar. Hamda avtomashinaning salonlari Linonim qilingan chixol. Do'stlar, sizlarga stoker. Aka, qayerdagi mashina? Bittada bitami? Bittada, bittada. 12 dan qo'yib beramiz ekan. Bulog'chimisiz siz? Qayerdansiz bulog'chi? Naymanman. Men ham naymanliman, tanimayman sizni. Mana do'stlar, ko'rlar holatini u tomondan ko'rishim. Qani aka, bosingchi orqasini. Do'stlar, mana sizlarga orqa tomondan ko'rinish holatlari. Ha, bo'ldi, ochildi. Mana do'stlar, propanda yursangiz qaylar qanaqa sizlarga kapot. Bemol to'r qop un sig'ib ketaveradi. Tomondan ko'rgan shoklari agar bu holatlari. Narx qancha? 500 dan oshib 150 mingga to'lam? 200 ming. 200 mingga to'ladi, 500 kilometrdan oshiq yuraveradi bir zapravka bilan. Narx qancha aka? Narx 5300 deyapti, tushib beramiz. Variantga berasizmi? Yaqin bo'lsa beramiz. Yaqin bo'lsa beramiz. Naqdga arzonroq beramiz. 50% 2,5 ming ekanda. 2,5 ming pulli bo'lsa o'rtoqlar territoriyasiga qarab maslahat qilamiz variantga. Necha joyga berasiz? 3-4 joyga beraman. Nomeringizni aytib qo'ying. Xo'p. 77 lik. 77 lik. 777. 777. 3077. 3077. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Narigini yili necha? 12-6. U ham. Kraskasi qanaqa? Bu kilo kapotda bunday. Shpaklovka bormi aka? Tepsi kilo kapotda betta bor, ichiga o'tmaydi. Yurgani qancha? 200 ming. Usidir, chusidir. Mana usidir. Chaqlarni ko'rsatdim. Akar, o'ziniki, choklari mana akar, podravniklari so'raganlarga gazlar o'rnatilgan, benzin yuran bu ham. Benzin ham gaz. Tez gidravlika, benzin gaz yuraveradi. Motor xadavoylarichi. Motorlari o'ta zo'r, ochilmagan. Polik, chixol, bar, salon, patolog holat agar. Buni ham dokumentlar borasi bejavot mana sizlarga. Ko'rasizlar. Barter qilasizlarmi mashinalarni? Qilaramiz. Bosingcha kim o'zini? Ko'raylikchi. Barterga ham gaplashib o'ramiz o'rtoqlar. Buni ham variantga deb ko'ramiz-a?
Bu yam dostlar bir xil variantga gaplashaveramiz. Narx qancha? Bo'ldi, bo'ldi. Mana do'stlar ko'ryapsizlar. Aka narxini qancha dedilar buni? Shatrinchi. Shatrin? 4800 dan tushiramiz. Do'stlar 4800 kami bor. Buni ham o'sha yarim puli borga o'rtoqlar variantga maslahat qilib kelishib beraveramiz. Bo'ldi, aka nomeringizni aytib qo'ying. Qaysi bitta nomer? Hozirgi nomer o'rtoqlar, xohlaganingizni tanlab olinglar. Xohlagan buni olinglar, xohlagan nargisini olinglar. Telefon qilib aloqaga chiqaveramiz. Bo'laveradi akam, bozorlar bersin, sog' bo'linglar. Obaga. Nechchi ekan buni? 2015. Qayerdagi mashina? Anjan, shahardagimi? Kraskasi qanaqa? Oldi, petrol, darg'un tarafi. Ha. Yurgani qancha? 260 ming. 260 ming yurgan o'rtoqlar, qolgan joyi toza. 1.6 bez konditsioner, gidravlikasi bor. Mana sizlarga akalar ko'rinishi. Bu sitr yechilmagan-a? Yo'q. Yechilmagan, o'ziniki. Balonlarimiz akalar ko'ryapsizlar holatini. Va avtomashinaning ichki salonlari. Linonom, polik, chihol, bar, torpeda, magnitofon va bu tomondan Flex patologlarining holati hamda avtomashinaning stokarini ham ko'ryapsiz. Eshiklarimiz ana shipga ko'tarib chiqdik. Xullas. Qanaqa aka, dokument qanaqa o'zingizning nomingizdan? Texnik holatichi? Kamchilik yo'q-a mashinada? Benzin, benzin ham yo'q quyiladi. Do'stlar, kamchiliklari yo'q. A'lo mashina. Mana sizlarga holati, ko'rinishi, ko'ringlar. Mana sizlarga holati. Bo'lvaradi. Orqa tomon. Qani akam? Bosib qo'yinchi. Bolalarini ko'rsatib qo'y. Orqasini ko'targan ekansizlar anchilar. Qani? Bitta ko'rsatib qo'y agar sizlarga. Qaranglar mashinaning turishini va temir akam etam. Temir metan o'rtoqlar mana arqonlarigacha bor. Do'stlar, zapas balon, damkrat kluch, xullas hamma narsasi joy-joyida turibdi. Narxini qancha deyapsiz? 67. 6700 kami bor. Motor ochilganmi? Ochilmagan. Variantga berasizmi? Faqat naqd pul. Barter chaqa barter. Yo'q. Barterga ham gaplasha olmaymiz o'rtoqlar. Bir bozor oshnog'ani qildimi uyda? Qancha? 6ga bermaysiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 612 271 91. 91 kodi bilan 612 71 71. Bo'laveradi aka, bozorlar bersin. 99li? 079 239. 079 230 o'rtoqlar. Tusha olmaganlar uchun, tusha olmay qolsanglar o'rtoqlar, telefon qilaverasizlar. Qaysini? Nechchi yil aka? 2011 polni kraska. Shvaklovka bor. Usitr ham almashgan shekilligi? Usitr ham. Almashgan o'rtoqlar, yurgani qancha? 400 ming bo'lsa kerak. Qayerdagi mashina? Anjon shahar. Anjon, dokumentlar bitaveradi. Gibrid motor o'rtoqlar, dokumentlar bitaveradi. Gidravlika, antipress, podramnik, ana sizlarga holatlar. Hamda do'stlar, balonlari ko'ryapsizlar, kalpaklarning holati, ichki salonlarimiz ana sizlarga. Salonlar, linonim polik, sizningcha pol, ana sizlarga kelar holati va bu tomondan ko'rinishi, stokarning ko'rinishi. Eshiklarimiz afshibka ko'tarib tushirgich akalar, upravleniya hamda holati. Pulini ham chiroyli qilib, ham kelishtirib beraman deyapti. Xo'p, mana do'stlar, chiqib tushish joylari polik, molik ham yo'q qilib qo'ygan. Motor, xadavoy, korobkasi qanaqa? Rasot yo'q motorda? Yaxshi, orqa tomoni mana do'stlar, ko'ryapsizlar holatini. Dokumenti ham bitadi, bittada. Notarsi sanash gaplashaveramiz. Do'stlar, metan nechtali? Endi bollari onasiga. Narxini qancha deyapsan, kelishtiring. 4.5 kami boracha. 4.5 kami bor. 4 da pastda bitadi. Bitadi. 4 da pastda bitadi o'rtoqlar, 4500 kamini qilib beramiz. Bering variantga. Bermaysizmi? O'zimiz Anjonga. Chiqtirmi? Bo'ldi aka, qancha 3.5ga berasiz? 37 3700 qilishdi akalar. Shunga qarab harakatni qilasizlar. Telefon nomeringiz? 93. 413 05 42. Do'stlar, hozir syomka qilgan mashinalarim ichida eng arzon Next 2 mashina bo'lib turibdi. To'rda past dukan beraman deyapti, telefon qilasizlar. 2011 endi polni kraska. Kelasizlar, yoqtirsangiz o'rtoqlar olib ketaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin.
reklama kıl olayım. Radnoy sarı kese koyuyor. Ne var diyorsun? Radnoy sarı kese koyuyor. Tozu peş atamıyor. Bitti evkülü çoğun. Sarı kese yapıldırken özünü hangi kayıtken mi? Özünü tabi radnoy sarı. Kaymaz yapıyor. Zavatskoy sarı çıkan mı? Zavatskoy sarı çıkan. Oy. Hani bir de görüyorlar için. Yeni de birinci eşitişim sizden. Boru. Öz beş sonra çıkanmış kılıp. Dostlar, Zavatskoy sarı çıkan maşına bu. Spesiyalli, bana koruyaslar. Üstü gülken bu özümüz maloşun. Sepkemiz ya. Toza ge sepkemiz de? Toza. Ma ok sepme gensler. Uçusu toza çıkardı. Kaltay paltay gülge oldu orkaları yakışı. Külü düşme gel. Külü düşme gel. Yeli netçi bunu? 15-16. Neçi buldu yaz bunu? 9000. 9000 kem var. 15-16. Yürgeni kança? 50 milyon kreditem çıkardı. Turiyarın birisi. 4500 berseler akamız o'zlari yordam qiladi kreditini chiqarib berishga. Boshqa viloyatlarga ham beraveram kredit aking? Boshqa viloyatga beradi. Yurgani qancha buni? 300 ming. 300 ming yurgan. Dokumentlar ham o'chotki. O'zimizda olmizda. Motor, xadovoy korobkalar. Bo'sh. Do'stlar, mushni o'zlari nomida balonlari ko'ryapsizlar, yangi ukam deyapti. Salonlarimizning qismlari mana sizlarga ko'rinishi. Linonum, Pollik, bar, salon, patolog, akalar, afshipka. Hozi aka, masalan, siz aytayapsiz, Zavatskoy sariq deb. Ko'pchilik ishonmaydi bunga. Qanday isbotlab berasiz buni? Buni ko'rsin. Ustiga borsin, teshirsin. Toza sariq mana ichidan ko'ra, orqa bagajdan ham ko'ra. Bo'ldi aka, hozir ko'raman do'stlar. Mana sizlarga salonlarimiz, lekin yaxshi ekan sizga holatda. Bu tomondan patologlarni ham ko'ryapsizlar holatini. Va do'stlar, chiqib tushish joylarining holatlari, ichki salonlari. Ko'rasizlar, 15-16. 300 ming dedingizmi yurgani? 300 ming yurgan do'stlar, hamda bu tomondan ko'rinish chaqiryapsiz. Kechirsa toza chiqadi. Bo'ldi, do'stlar, mana sizlarga pollari. 9000 kami bor. Xolosizlar 4500 puli borga bankdan pul olib berib, gaplashsak bo'laveradi akalar. Bir bermaganingiz bo'ldim boy aka. Endi kelaman. Nomeringizni ayting. 90217 13 17. 90 kodi bilan 217 13 17. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.